Tayloq tumani Vorsin mahallasida ko'rib turganlaringdek naqd 21 sotixli xonadonimiz bugun arzondan arzon kanalda eng arzon narxda sotiladi. Joyimizda yana ham Anora lokatsiyasi, Tayloq круг idan mahalla ichiga bor yo'g'i 2 kilometr kirganimizda joylashgan. Hovlimizga kirishimiz bilan chap qo'lda кухня miz hamda санузел larimiz ajratib o'tilgan. Bu yoq tomondan imoratimiz old fasad qismlarini ko'rishinglar mumkin. Bu yoqda chap qo'ldagi birinchi xonamiz mehmonxona. Mehmonxonamiz holatini ham ko'rishinglar mumkin. Bu yoqda keyingi xonamiz dahliz hamda ichki qismida kattalar спальня xonasi ham ajratib o'tilgan. Hovlimizni ko'rishinglar mumkin kengligini. Mana shu mahallada bir sotix yerda narxi 3000 dollardan 5000 dollargacha sotilib kelayotgan ekan. Joyimizda umumiy yer maydoni 21 sotixdan iborat. Joyimizda gaz yo'q, свет, suv, kadastr hujjatlarida umuman muammolari yo'q deb turishibdilar. Yana ham o'zlaring uchun kelib ko'rib, tekshirib olishinglar mumkin. Bizda bu hovlini arzondan arzon kanalda hozir egalariga срочно pul kerakligi uchun 62 700 dollarga berib yuboradigan bo'lib, ulgurib qolinglar. Arzondan arzon kanalni kuzatishda davom eting.